mana bu yer Cho'chivon vokzali. Cho'chivon vokzalidan hozir aytganimdek Yongsanga boramiz. Hozir bu yerda ham bitta konsert bo'lish, konsertga tayyorgarlik bo'lmoqda. Konsert bo'ladi va ichkariga kirib ketamiz. Mana Yongsangga ham yetib keldik. Mana hozir mikrofon olish uchun magazinga kiramiz. Bu yerda ko'rishingiz mumkin har xil kameralar. Bizda ham ko'p kameralar bor. Mikrofonni qayerdan olsak bo'ladi? Kamera yoki kompyuter sotib olmoqchi bo'lsangiz, shu yerga kelishingiz mumkin. Do'stlar, barcha kamera turlari shu yerda. Ko'rishingiz mumkin. Sony 450 000, ya'ni bu 450 000 degani kameralar 150 000, 330 000, har xil turiga qarab narxlari. Mana bittalari ham bor, Canon. Mana ishlatilgan kameralar. Hoz mikrofon oldi, ovozim yaxshi chiqyapti degan umiddaman. Mikrofon o'rnatdim hozir, shu yerdan olib. Chiqamiz. Yerdan chiqib Seulga yo'l olamiz. Qaytish kelganda yana uni daraxtdan ko'rish mumkin. Metroni kutamiz mana. Mana bu yerda hozirgi turgan joyimiz mana ko'rishlaringiz mumkin. Shinyong-san. Biz bu yerdan ketib Tongdemonga tushsak bo'ladi. Yoki bo'lmasa mana Seul yo'q.
Seul yok. Yongsan'dan keyin ilk de Beket'ten keyin Seul yok geliyordu. Biz şu an bu şehirde. Keldi mana hozir unga chiqamiz va ikkita bekatdan keyin Seul bekatida tushamiz. Metro ham keldi. Karani post hozir do'stlar hozir mana yetib ham qoldik. Tamuna Panguguan. Demek hazır kiramız, hayırdaligini kuramız. Oh, demek yetip geldik. Ana. Multicultural Museum. Tamamen panguan. Demek şu yerde. Bu yerde 5-chi etajga ko'tarilamiz, 5-chi etajda bo'lish kerak. Mana ketdik. Tashakkur. Semirang kurmaları. Restoran kurulçiliğinden nemuneler.
qadar do'ppilari bo'lsa kerak ular vaqtining do'ppilari. Mashhur haykalchalar. Boshqa davlatda o'zining madaniyatini ko'rish, bilish odamga qanchalik zavq bag'ishlashligini his qildim mana. Mazza. Bir so'z bilan aytganda mazza. Chet elda o'zingni milliy narsalaringni ko'rish. Madaniyat muzeyidan chiqdim, ko'rdim, nafaqat O'zbekistonni, balki Afrika, shuningdek Xitoy madaniyatlarini, boshqa davlatlarning madaniyatlarini, kiyimlarini ko'rdim. Men boshqacha o'ylagandim, madaniyat markazini umuman boshqacha o'ylagandim, lekin o'ylaganimchalik bo'lmadi-yu. Baribir boshqa davlatda o'zingni milliy kiyimlaringni, o'zingni madaniyatingni ko'rish qandaydir odamga uzoq bag'ishlar ekan. O'ylaganimchalik bo'lmasa-da. Nima deymiz endi? Yaxshi. Kelganimga achinmayman. Yaxshi anchagina yo'l bosib keldim. Shuni ko'raman, ko'rsataman deb. Endi qaytishimiz kerak. Qaytishdan oldin ovqatlanish kerak. Chunki bu yoqqa kelaman deb hali kech qolaman deb ovqatlanganim ham yo'q. Demak, ovqatlanib uyga yo'l olamiz. Soul yok. Hazır. Soul yok. Yani soul bir tarafından. Özümüz böyle bir yani çocuğum bir kendi yakara yuvarlaman. Bunun için bir hafta oldu. Bana Seoul keşke Seoul bir katına atrafları. Demak, kun kechikiryapti. Biz ham uyga qaytishimiz kerak. Demak, ketdik.